Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Boburjon Arzonchi kanalining ashaddiy obunachilari, akalar, xudo xolosa bugun hafta kuniga 13 noyabr, haftaning payshanba kuni hammamizga xayrli bo'lsin deya, xudo xolosa akalar, videolarimizni o'sha mashhur akamiz Boburjon akamizni g'o'rasidamiz akalar. Xudo xolosa yangi partiyalardan yetib keldi akalar. Qo'ylar kecha kechqurun tushirib olindi. Qo'ylarni ozgina charchog'i bor, lekin yeb ichishi sinovdan o'tdi akalar. Mana yeb ichib turibdi, hurmatli obunachilar, hammasi. Qo'ylarimizga keladigan bo'lsak, bo'g'oz akalar, naqd bo'g'oz. Qo'ylarni o'ta go'zallaridan. Mana sarig'idan desam, qorasidan desam, ko'kidan desam, barcha turdagi qo'yimiz bor, hurmatli obunachilar. Soni 80 bosh. Yangi partiyasi 80 bosh akalar. Mana qo'ylar qaranglar akalar, yeb ichishlarini ham o'ta go'zal. Xudo xolosa. Mana. Mana ko'kidan desam, oqidan desam, barcha turdagi qo'ylarimiz bor, hurmatli obunachilar. Videoni boshidan bittadan laykni bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" deb yozib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz, hurmatli obunachilar. Mana. Mana barchaning qulog'ida sirg'alari bor akalar. Mana. Ekrandagi nomerlarga aloqa chiqib, yo bo'lmasa lokatsiya deb tashlab berasiz. Lokatsiya deb yozsalar, hurmatli obunachilar, mana shu nomerda, ekrandagi nomerlarga Telegramdan lokatsiya deb yozsalar, lokatsiya tashlab beriladi, hurmatli obunachilar. Mana. Kelib ko'rasizlar, tepasida barakasini qilasizlar. Mana. Kelib ko'rib barakasini qilasizlar. Доставка larini бесплатно qilib chiqarib beriladi, hurmatli obunachilar. Mana. Qo'ydi qaranglar. O'ta go'zallarida mana. Oyoq qo'llari uzun uzun. Olib boqaman degan obunachilarimizga narxi ham o'ta qulay, hurmatli obunachilar. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 4,5 million so'mdan, mana, kelib ko'rib, yoqqan managa ajratib olib, доставка sini бесплатно qilib chiqarib beramiz. Bitta olsalar ham, hammasini olsalar ham, hurmatli obunachilar, narxi bir so'm o'zgarmaydi. Ya qo'shib olib, ya ayrilmaydi, hurmatli obunachilar. Xohlaganingizni, ko'ngilingizga yoqqani, didingizga yoqqani tanlab, managa ajratib chiqarib olib ketaverasiz, hurmatli obunachilar. Доставка lariga bir so'm pul so'ralmaydi, hurmatli obunachilar. Mana. Soni 80 bosh. Akalar. Mana. Bu qo'ylar qaranglar, o'ta go'zallaridan-da, mana shu qo'ylar ham bozorda berilmaydi. 5 million 5,5 ga bermaydi, hurmatli obunachilar. Kelasizlar, mana shu uchovi ham o'ta go'zal qo'y ekan, ha, mana akalar. Badani ham endi hashaka yopishib turibdi, hurmatli obunachilar, qonni och. Mana shu uchovini qaranglar. O'ta go'zalmi, akalar? Mana. Basharalarni qaranglar. O'ta go'zallardan, noyoblaridan akalar. Kelasizlar, ko'rasizlar, yoqqanini ajratib olasizlar. Доставка larini бесплатно qilib chiqarib beriladi akalar. 4,5 million so'mdan narxi bir so'm ham o'zgarmaydi akalar. Xohlaganlaringni tanlab chiqarib olasizlar. Mana. Xudo xolasa videolarimiz bugunga shular. Yoqqan bo'lsa, bittadan laykni bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib ketasizlar. Layk bosgan odamni qo'rasida hamisha mana shunaqa qo'ylar to'lib ketsin, hurmatli obunachilar. Mana. Qo'ylarni lekin o'ta go'zallaridan akalar, tavsiya qilamiz. Kelib tanlab olib boqishlarini tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Qo'ylar o'ta narxi qulay. Akalar, mana qo'ylar qaranglar. Mana. Qo'ylarni o'ta narxi qulay akalar. Mana. Bu qo'ylar qaranglar akalar, mana shu ikkovi ham suyali suyali qo'ylar-da. Mana yillari osil qolgan-da. Qo'ylarimizni oldi tug'ishni boshladi akalar. Mana. Laykni bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib ketasizlar akalar. Xudo xolasa bugungi videolarim shular.